G'oyani jinnisi chiqdi, oshna. Yur, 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 baqa yur. Yo'q, akalarga boramiz, yur. Kel, kel. Aka, assalomu alaykum. Uzr, bezovta qilyapman. Assalomu alaykum. Uzr. Proyekt bilan kelyapmiz, yangi bir ish boshladik. Moshinangizni qayerdan olgansiz? Yo'q, yangilik. Shunchaki Instagramingizga kirib, поиск ga kirib, nimaga qiziqishlaringizni bitta ko'rib qo'yamiz. Qani, qani, qani. Nima ko'p ko'rgan hozir Instagram поиск ga kirishim kerak. Instagram bitta поиск ga kirib bering, nimaga qiziqishlaringizni bitta ko'ramizda. Ha, mashinalar, ha, o'g'il bola, o'g'il bola. Siz boshqacha turibsiz lekin. Nima buniki zapal bo'ladi. Ha, qani, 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 qani. Поиск ga bitta kirib bering. Shakar aka, Shakar bu. Sanjarjon, do'stim, keling bitta ko'ring buni. Bitta поиск ga, Instagramga bitta поиск ga kirib. Siz. Yo, men aka tanishib olamiz aka, bitta поиск Instagram поиск ga bitta kiring. Hop, hozir internet topay. Nima ko'p ko'rgan bo'lsa shu narsa. Instagram поиск ga kirib, hop. Поиск ga kiring, nimaga qiziqishlaringizni ko'ring. O, akam качок larga qiziqar ekan. Zo'r, zo'r aka. Uni ko'rmay qo'rasizlar shekilli. Yo, ko'rmasa bo'lmaydi. Avval Barselona bu. O'zimizdanmi aka? Barselona dedi. Ya'ni bismillah. Aka, akam qizlarni качок ga qiziqar ekan. Instagram поиск ga ehtiyot bo'lasizlar. Keyingi o'lja siz bo'lib qolishingiz mumkin. Like, comment bosib qo'yasiz, do'stim, sog' bo'ling.